Ishimizni постель do'kondan boshladik bugun. Karijan olyaptilar klientimiz. Shundan narx 43 dollar, kargosi 4 kilo 200 chiqadi. To'yga, qizga sarpoga bergan olsanglar bo'ladi. Qo'ylar har xilidan bor. Mana bu sochiq skidkaga tushdi 11 dollar. 50 ga 90. Ichida 6 ta bo'ladi, 100% paxta. 6 tasi 11 dollar. Har xilidan bor. Terib tashlashgan. Ulgurib qolinglar olishga. Zakazlaringizni kutib qolaman. Dora piyani ham bor. Narxini kommentariya qoldiraman. Telegram kanalimda qoladi.